Assalomu alaykum, obunachilar. Mana yangi ishimiz обзор dagi boshlayapmiz. MDF klassikamiz razmerlari, xo'p, 5.20 ga bo'ylari 2.65 bo'lgan. E'tibor berasizlar. Kir mashina, мойка, дымоход, духовка, gaz, холодильник, микроволновка, hamma yoqni ichida qilib berdik. Yangi обзор dagi ishimizga ko'ringlar, baho beringlar. Like, komment portlatinglar. Murojaat uchun telefonlarimizni pastga qoldirib qo'yamiz. Xo'p. Har doimgidek musor paqirimiz, qosh soladiganlarimiz, ichida qilib bergan сушилка larimiz, мойка larga e'tibor berasizlar, qoralardan yaxshi xizmat qiladiganlardan qo'ydik. Kir mashinalarni ham chiroyli qilib qo'yib qo'ydik.